Ну, avvalambor assalomu alaykum. Katta rahmat aytmoqchiman muxlislarimizga, qo'llab-quvvatlab turgan stadiondan и televizor oldidan yurtimizda qo'llab-quvvatlab turgan barcha muxlislarga kattakon rahmat. Biz как бы his qilib turdik ularni qo'llab-quvvatlashini. Internetda ham, masalan, turnirdan oldin и hozir stadionda ham butun stadion O'zbekiston deb qo'llab-quvvatlab turdi. Rahmat aytmoqchiman. Bu turnir judayam muhim turnir edi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Judayam ko'p kutdik bu turnirni. O'ylaymanki, bu turnirda bizga qaysidir joylarda omad, qaysidir joylarda tajriba yetishmadi. Chunki bunaqa o'yinlarda bitta moment hamma narsani hal qilib qo'yadi. И o'shaning uchun har doim 90 minut davomida konsentratsiyani yo'qotmay turish kerak. Va ko'pchilik sizni aytayotgandi, aynan olimpiadadan keyin o'sha klub borasida o'ylashni boshlaydi deyotgandida. Aytingchi, CSKAda faoliyatingizni davom ettirasizmi yoki sizda boshqacha takliflar bormi? Ko'rib chiqyapsizmi? Men hozir bilmayman u haqida. Hozir man bor e'tiborim сборный ga qaratilgan edi. Hozir endi o'yindan keyin CSKA jamoamga qaytaman va keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'rishni boshlayman. 4-kuni o'yin. O'shanga tayyorgarlik ko'raman. Mani shartnomam bor. И hamma bilib turibdi. Hamma narsani o'z vaqtida bo'lgani yaxshi. Rahmat va oxirgi savol, 23 yoshdan katta futbolchilar jamoaga qay darajada iliq o'sha qo'shilib keta oldi deb o'ylaysiz? Yaxshi qo'shilib ketishdi. Baribir ular biz bilan ko'p bo'lishmagan. Chunki bir hafta 10 kunlik tayyorgarlik baribir ularga ham qiyin. Ularni ham tushunsa bo'ladi. Chunki boshqa sistemadagi futboldan bu yoqqa kelib сразу qo'shilib ketish ham qiyin. Lekin ular harakat qilishdi. Ну, ozgina baribir vaqt yetishmadi tayyorgarlikka ularga ham. Chunki baribir qanchalik ko'proq komanda bilan birga bo'lsa, shu taktikalarga ham qo'shilib ketish osonroq kechadi. Ну, hamma jonini berdi. Bu yerda hech kim, masalan, turnirga yutqizamiz yo gruppada qolib ketamiz deb hech kim kelmaydi. Chunki biz shuncha harakat qildik. Manimcha, muxlislarimiz ham to'g'ri tushunishadi degan umiddaman. Biz tarix yaratdik. O'zbekiston futbolida как бы burilish qildik. Bundan oldin ham qo'llab-quvvatlab turishuvdi. Endi haqiqiy muxlislar bundan keyin ham qo'llab-quvvatlashadi degan umiddaman. Oldimizda endi keyingi maqsadlar shu jahon chempionatiga chiqish. Inshaalloh. Xudo xohlasa, jahon chempionatiga chiqib ham yana tarixga kirmoqchimiz. Rahmat.